Assalamu aleyküm azizler. Aman mısınız? Hanedanınız tinç mi? Yakında bir yiğitini yoktırgan kızının resimlerini internette tarqatıp, şarmanda kıganını eşitip, köp hapa buldum. Nege bunde kıldı, deyip kızıksam, kız bilen arazlaşıp kalışkanmış. Heh, yaşlar, yaşlar. Bugün uruşasız, ertege yarışasız. Ata oranınız için. Ular sizni erkeliginizni deyip, karındaş, uruğ, mahalle, köyde kanday baş kotarıp yürüşadı. Bu mavzuda, hoş, bekarga gap başlamadım. Bugünkü hikayemiz kahramanları ham şu holatdan o'tgan. Marhamat, tomosha qilamiz. Xo'sh. Qalay? Chiroyli o'rto. Iloy, menga ham nasib qilsin. Aytganing kelsin. To'y kuni, xudo xohlasa, kelin guldastasini senga beraman, xo'p? Rostdan. Ha, chunki shunaqa erim bor ekan. Kelinni guldastasini kim olsa, tezroq baxt ochar ekan. Yo'q, sen ham baxting ochilib ketsa ajabmas asalim. Menga qarama, Xotin. O'zi yigit senga yoqdimi? Ish qilib, anuni unutdingmi? O'tmishni eslatma, Shahlo. Dilshod aka yaxshi inson. Men ular bilan baxtli bo'laman. Ilohim niyatingga yetgan o'rtoq. Hammasi yaxshiligi. Aytganing kelsin. Seni muzqaymoq bilan mehmon qilaymi? Qara orasmi? Assalomu alaykum onajonim. Vaalaykum assalom qizim. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, keldingmi? Keldim. Xo'sh. Nimalar yozyapmiz? To'yga keladigan mehmonlarning ro'yxatini boshqatdan qilyapman. Nega? Tinchlikmi? Qisqartiramizmi? Yo'q, qizim, aksincha. Ko'paytiramiz. Quda tomon bir ham yaxshi insonlar ekan. Qo'ng'iroq qilib yana 30 ta joy ajratishganini aytishdi. Rostdanmi? Ha, shunga qolib ketgan qarindosh urug'larni tanish bilishlarini qo'shib chiqyapman. Yaxshi bo'ldi. Ojon. 20 kundan keyin meni to'yimi? Ha. 20 kun. Xudo xohlasa. Ko'ylagim ham tayyor. Makiyajim ham gaplashib qoling. Juda ham yaxshi. Bo'lmasa meni qolgan o'rtoqlarimni ham yozib qo'yasizmi? Ha, seni ham dugonalaringni albatta qo'shishimiz kerak. Sen kiyimingni almashtirib chiq, keyin aytib tursang yozib qo'yaman. Xo'pajon. Mayli qizim. Dugonalarim. Vay, bir ham yaxshi insonlar ekan. Alo. Assalomu alaykum. Kim bu? Maftuna. Telefonni o'chirma. Nima kerak sizga? Nega raqamimni bloklading? Bilasan-ku, baribir seni topib olaveraman. Menga qarang. Boshqa telefonimga qo'ng'iroq qilmang. Men to'yim bo'lyapti. To'yni to'xtatasan. To'xtatmasang, o'zim buzaman. Restoranga yana joy ajratibsizlar biz uchun. Rahmat. Ha. Ha, o'zing o'tgan safar aytding-ku, hamma dugonalarimni ham yeta olmayman deb xafa bo'lding menimcha. Shunga onamni ko'ndirdim. Rahmat.
Juda ham xursandman. Men uchun qayg'uradigan inson topganimdan. Lekin quruq sevgi bilan qorin to'ymaydi. Mani qorni ochib ketdi. Balkim ovqatlanishga borarmiz, ha? Yur. Xavotirmang. Xo'p, uyga kirib sizga yozib qo'yaman. Xayr, xo'p. Maftuna, to'xta. Sen bilan gaplashishga vaziyat qidiraman deb oxiri mana mahallangacha keldim. Gaplasha olmasak bo'lmaydi. Meni siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Iltimos, eshit. Komil aka. Siz o'yingizni rozi qila olmadingiz. Endi nima xohlayapsiz? Hamma ayb sen onangda. Agar sen onang nima? Haddingizni biling. Onamda ayb yo'q. U meni onam. Va u nima qilishidan qat'iy nazar muhokama qilinmaydi. Tushunarli. Axir meni tushunsang bo'lardi. Axir men seni sevaman, Maftuna. Taqdirga tan bering. Men ham taqdirga tan berdim. Yaqinda meni to'yim. Shunchalik tez meni unutibsan-da? Ha, o'zi Dilshodjon bilan qo'l ushlashib yurganingdan bilingandi. Tilingizni tiying. Meni qanaqa qizligimni juda yaxshi bilasiz. Agar yaxshilikcha to'yini qaytarmasang, o'zim to'yingni buzaman. Bilganingizni qiling. Mendan xafa bo'lmadi. Telba. Komil, to'xtagin. Komil, nega? Qo'y, o'rtoq, nima qilasan? Baribirga bo'la olmaysan. Ota-onang ham bunga norozi. Nima qilasan? Baribir oxirida birga bo'la olmaysizlar. Menga qara. Menga bu qizni olib berishadimi? Olib berishmaydimi? Menga umuman qiziqi yo'q. O'rtoq, sen o'ylab gapiribman axir. Yo, to'xta, eshit. Men erishaman dedimmi? Shu qizga erishaman. Baribir olib berishmaydi, o'rtoq. Qo'ysang-chi, yugurganing bilan foydasi yo'q. Menga qara. Nega bitta so'zni ikki marta to'tqushga o'xshab takrorlayverasan? Men senga nima dedim? Xohladimmi shu ish bo'ladi. Xo'pmi? Bugundan boshlab bu mavzuda umuman menga aql o'rgatma. Bo'ldi, o'zing bilasan, o'rtoq. Alo. Tayyormi? Aha. Adaqmi? O'xshadimi aniq? Shunarli. Qani menga Telegramdan yuborchi. Bo'pti. O'zing majbur qilding meni, Maftuna. Mana endi men bilan o'ynashgani uchun men azob chekasan.
Alo, qalaysan, yaxshimisan? Saxlanam, chi telefon qilaverasan? Uxlayotdim. Qanaqa uyqu, maftun tur, uyg'on senchi, kir telegraming, internetingni yo'q bo'l. Ko'ngil bilan tushgan rasmlaring tarqalib yotibdi, ko'rdi-o? Qanaqa rasm? Nima deyapsan? Quchoqlashib tushgan rasmingizlar o'rta, yaxshilab kirib qaragin bo'l. Alo, Shahlo. Men Komil bilan quchoqlashib tushmaganman. Qayerdan olding? Bilaman, unaqa yomon rasm emas, o'rta. Lekin ko'rgan odam baribir noto'g'ri tushunadi. Bo'l, sen Telegramingga kirgin tezroq. Hozir men o'ziga qo'ng'iroq qilay, xo'p. Xo'p. Ahmoq. Isini yedingmi? Ol. Ko'tar telefoningni. Ha qizim, qayerga? Jon. Yaxshi dam oldingizmi? Ha, vaqtli qayerga ketyapsan? Shahlo bilan ko'rishim kerak edi. Mayliki, bir tilim tarvuz yeb ketgan muzdekkina. Ojon, haliroq qaytganimda birga o'tirib choy ichamiz, xo'p? Yaxshi o'tiring, kelaman. Xayr. Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Iflos. Bu aniq uni ishi. Assalomu alaykum ajon. Va alaykum assalom. Qiz, yaxshi dam oldingizmi? Ha, ketyapsanmi? Ha, ketyapman. Ha. Qizim, ozgina bir pila choy ichib ketsang-chi. Ajon, kech qolyapman. Qizim. Ha, senga bir-ikki og'iz gapim bor. Xo'p. Mana o'qishga ham kirding. Ming shukr. Lekin istasang gaplarimni nasihat deb qabul qil, istasang maslahat deb qabul qil. Xo'p. Bundan buyog'iga o'zingga ehtiyot bo'l. Oldin sinfdoshlaring bilan juda inoq eding. Hali bayramga borarding, hali sumalakka borarding. Endi buyog'iga bunaqasi ketmaydi. Bo'ying yetib qoldi, qizim. Kursdoshlaringdan kimdir senga gap otsa, umuman e'tibor bermagin. Faqat fikri xayoling o'qishda bo'lsin, xo'pmi, qizim? Oyijon, shundoq ham meni fikri xayolim faqat o'qishda. Niyatlarim katta, ojon. Menga ishoning. Qizim, bola, senga ishonaman. Faqat atrofingdagilarga ishonmayman. Seni ogohlantiraman, xo'pmi? Xo'p, ajon. Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. O'zim o'rgilaysan. Hay, yaxshi bo'lib kelgin. Xo'p, mayli. Xo'p. Vaqtliroq kelgin tugashi bilan, xo'pmi? Mayli, ehtiyot bo'lgin. Hay, xo'p. Xo'p. Onajon. Haq gapni gapirgan ekansiz. Alo, Shahlo. Bugun ko'risha olamizmi? Ha, ko'chaga chiqdim. Xo'p. Qizim, ko'ylaklari sarpolar bir ham chiroyli bo'ldiki, ayniqsa mana bunisi bir ham yarashsa kerak. Ularni yaxshi kunlaringga kelgin, qizim. Ha, endi qudamni ko'ylagi ham chakki emas. Shundan o'zimga ham bitta olsammikin, ha? Bir xil qilib kiyardik. Alo, singlim, bormisan? Kelaman deganding, hali ham daraging yo'q. Men sepli chiroyli qilib
Yeşilkalarga salıp tayyorlayın. Haliga opa, hozir boraman, lekin avval siz bir narsani ko'ring, keyin nimani ko'ring? Hayajonlanib qolmang deyotgandim-da. Tinchlikmi? Telegramga kiring, Maftunani bir yigit bilan quchoqlashib tushgan rasmini ko'rib qoldim. Ko'ring. Nima, nima dedi? Qanaqa rasm? Qanaqa quchoqlashgan? Dilshodjonmi? Dilshodjon emas-da shu opa. Ko'ring rasmini. Allah, ne madde yaptı bu? Kanı karasam? Oy olmasam, oy olmasam. Bakardan çıktı burası. Oy Xudoyim. Oy Sharmanda. Oy. Oy olmasam. O'lish mumkin emas. O'lish mumkin emas. Sizni yeb qo'yibsiz. Aqlingiz joyidami siz? Aqlim joyida. Ben senga nima deyapman? Qilar ish qilib qo'yib yana uyalmay turibsizmi Komil? Shahlo, siz o'qish paytida ham oshga tushgan pashshadek tiqilaverardingiz har bir gapga. Iltimos shu yerda to'xtang. Bas qiling. Ketimdan nima ishlar qilib yuribsiz? Kallangiz joydami sizni? 20 kundan keyin meni to'yim. Menga nima? Ammo kim 20 kundan keyin to'yim bo'lmas. Shuncha odamni kuydirib yana baxtli bo'laman deb o'ylayapsizmi? Oldinroq harakat qilish kerak-da lallayib yurmasdan. Men harakat qilganman. Tushunarlimi? Men bor kuchim bilan Maftunaga erishish uchun harakat qilganman. Uni o'zi onasini gapiga kirib sovchilarga rozilik berib yubordi. To'g'ri qilganman. Dilshodaga juda ham yaxshi inson. Ha, yo'q. Siz xuddi bilsiz. Yurishlar. Ko'ramiz. O'sha Dilshod kim bilan vaqtli bo'lar ekansan. Rasmdan ko'rgach qanday ahvolga tushar ekan. O'sha Dilshod akasi. Bu anavi yigit mi? İsmi Komil mi? Uşa mı? Senden sorayım ben. O bilen aloqani uzdum degandin ku. Oye. Men o bilen aloqani uzgandim. Rasimdagi men emasman oye. Bu Photoshop. Nima? Nima shop? Juda ishonarli chiqibdi-da, a? Sen bo'lmasang. Oyim menga ishonishingiz kerak. Men siz qizingizman. Men hech kim bilan quchoqlashib yurganim yo'q, oyim. Bu hammasi Photoshop, ona. Buni o'shnaqaligiga kim ishonadi, qizim, kim? Men-ku senga ishonaman, kim ishonadi boshqa? Nima degan odam bo'ldik? O'zi kimga kerak bo'ldi bu rasmlarni bunaq qilib tarqatish, a? Kimga kerak bo'ldi, qizim? Kim qildi? Komilga, oya. Nima? Komilni ishimi?
şuna kış kısa. Toy tohtarmış. Kemi hiç kim iki kere bulmayı kalarken ben. Oyuncağım. Başım ağırlıktan yorulayı deyipti. Beni giyem kızım. Benim hazır doğru içtim. Beni de bir yüreği sıkıldı. Ben de hava bulmayayım. Tam olay. Erteki gebleşemiz hop. Meyli kızım. Benim biraz yatıp tamam olay. İşkılıp. Kudala görüp kalmasın da, kudalanın kolu geçip kalmasın da burasın kızım. Şundan cüda korkuyorum ben. Hocalık bu masajca. O da hazırasın, o da hazırasın. Alo. Maftuna. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Dilso't aka, men sizga hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirib berasan? Sen ishqingda nega bunchalik devona bo'lib qolganimmi? Bugun ko'risha olamizmi? Ha, ko'risha olamiz. Bo'pti, unda seni har doim uchrashadigan joyimizda kutaman, azizam. Yo'q. Bo'ladi, xo'p. Iya. Azizam desam, urushib berarding-ku. Tinchlikmi? Bilmadim, uyqusirayapman shekilli, Dilshod aka. Ha, mayli, uyqucha. Uxlab ola qol. Xo'p, xo'p. Mayli, ko'rishamiz. Odam deganim shunchalik qo'rqoq bo'ladimi, Maftunaxon? Tushunmadim. Endi to'g'risini aytganda, fakultetimizda hamma 100 yillik qadrdonlardek bo'lib ketgan. Faqat siz odam bo'lib, bitta o'zingiz alohida yurasiz. Hamma bilan qadrdon bo'lib nima bor? Oho. Endi hali 1 yil o'tmadi, lekin oramizda oshirmoshlar bor, bilasizmi? Bunu menga nima daxli bor? Ularga sizga havasiz kelmaydimi? Bunu menga qizig'i yo'q. Uzr. Hay. Bu bo'ldi, bu bo'ldi. Maftuna baribir meniki bo'ldi. Shoshilmang. Hali beri sizniki emasmi? Uyimga sovchilar kelyapti. To'yimiz qachon bo'ladi? Keyinchi. Siz faqat hazil qilasiz. Endi. Agar munosabatlaringiz rost chim bo'lsa, tezroq sochlaringizni yuboring.
Yok, ertaga yo'q, sovchi jo'nataman demoqchi. Hava tarafa. Hop. Kel rasmga tushaylik. Nega? Ha, endi esdalik uchun. Iltimos. Mayli. Yaqinroq turaver, yeb qo'ymayman. Bo'ldi. Kunam isib ketdi. Sessiya ham yaqinlashib qoldi. Dilshod aka, siz chekmasdingiz-ku? Demak, shuncha ertalab g'alati gaplashgan ekansan-da? Tushunmadim. O'zingni jinnilikka solma. Nega baqirasiz? Men hammasini ko'rdim. O'sha rasmlaringni ham ko'rdim. Senden kutuma geldim. Dilshod aka, o kız menmas man. Anıqroq menman. Menmas man. Menman. Belki egizegindir ha? Dilshod aka, siz menga ishonishingiz kerak. Bu Photoshop, Dilshod aka. Yoshlikda kim sevmagandingiz? Siz ham sevgansiz-ku. Sen bana o'zingga tenglashtirma. Keyin men hech kim bilan quchoqlashib rasmga tushib yurmaganman. Senga rostdan ko'ngil berib yuraman. Xullas. Xullas hammasi tamam. To'y bo'lmaydi. Hammasi tamam. Sabır. Alo, assalamu alaikum. Salamizi pişirip yiyin. Düşündünüz mü? Vay, bu nima deganingiz quda? Men sizlerden, kızingizden bunu kutmagan edim. Sharmanda. Jon qudajon, iltimos. Shularni ko'rishib gaplashaylik, maylimi? Sizlar ko'rishib gaplashadigan gapim qolmadi. Oğlum to'yni to'xtatyapti. Nimaga? Nimaga qaytaradi? Qudajon, iltimos. Quda demayman yana. Satqay odam ketdinglar. Yo'q, iltimos qilaman. Keling, bu narsa siz o'ylagandek emas. Iltimos ko'rishib gaplashaylik, tushuntirib beraman. Qizingizni ham, o'zingizni ham juda ham yoqtirgan edim. Qanday niyatlar qilgandim, ha? Hammasi haliga nima deyshadi? Photoshop ekan. Buni qizingiz ertaroq o'ylash kerak edi. Jon qudajon, yoshlar olov bo'ladi. Keling, biz kattalar shoshmaylik. Iltimos sizdan. Bu rasmlar haqiqat emas-ku. To'yimizni hammaga aytib qo'yganmiz-ku, mehmonlarni chaqirib qo'yganmiz. Nima degan odam bo'lamiz, Jon qida, bunday qilmang, iltimos. O'zim ham bo'larim bo'lib o'tiribman mana. Alo, to'xtang, shoshmang. Thank you.
seni dünyaya keltirganimda hamma dardimni unutganman. Kulchalaringdan tutib faqat sen uchun yashaganman. Dadang bilan xizmat safarida tanishganmiz. Men dadangga hech qachon og'irligimni solmadim. Ota-onam homilador ekanligimni bilib, avvaliga meni haydashdi. Yaqinlarim tosh otishdi. Lekin biz yashirincha nikoh o'qitgan edik. Hech kimni oldida o'zimni oqlashni istamadim. Dadangni ham oilasi buzilmasin dedim. Nima qilay? Yolg'iz o'tsam ham bolam bo'lsin dedim. Hech kimni oldida o'zimni oqlamay seni katta qilishda davom etdim. Hech ham afsuslanmayman. Oya, men bularni hammasini bilaman-ku. O'sha Komilni onasiga hayot yo'limni gapirib berganman. Men tufayli u seni kelin qilishni istamadi. Men tufayli. Qisqasi mana shunaqa gaplar. Yoshlar bir-biriga ko'ngil qo'yishgan ekan. Shuning uchun cho'zib o'tirmasdan to'yi boshlaversak ham bo'ladi. Ne bende deysin? Çayda olay. Rahmet. Maftunana köngül koygen insanı borligidan xabarım yok eken mene. Hiç kaçan menge bu haqda gapırmagan idi. Çünkü men unga hamisha hiç qanday yigit haqida oylamagan, fikrini bo'lmagan, hamma diqqat e'tiborini o'qishga qaratgan deb juda ko'p tayinlaganman. Oy, qiziqmisiz? Hozir sevishmaydigan yoshlar bor ekanmi? Ha, aytganday. Sizdan bir narsani so'ramoqchi edim. Maftunaxon dadalari haqida hech ham gapirmagan ekanlar. Turmush o'rtog'ingiz bormilar? Maftunaning dadasi bilan munosabatlarimizni homiladorlik paytimdayoq tugatganmiz, aroq ochib qilganmiz. Taqdir ekan. Vaqtida turmushga chiqmadim. Keyin ular bilan bir xizmat safarida tanishib qolgandik. Homiladorligim ayon bo'lgach aroq ochib qildik. Chunki ularning oilasi bor ekan. Lekin men ulardan hech narsa so'ramadim. Hech narsa talab qilmadim. Qizimni o'zim uchun tuqqanman. Bundan chiqdiki, turmush qurmagan ekansizlar-da. To'yinglar bo'lmaganmi? To'yimiz bo'lmagan. Shular Oyjon, men sizdan hech qachon uyalmaganman. Bundan tashqari Komilga yerga tegmaganimdan juda ham xursandman. Ayniqsa hozir qilgan ishidan keyin. Taqdiringiz uchun o'zingizni qo'ymang. Endi nima qilamiz, qizim? Peshonamda borini ko'raman. Xullas,
Toyunu men to'xtatdim o'ya. Ahmoqsan. Ahmoq, eshitibsanmi? Qaysi kalla bilan shu ishni qilding, ha? Qaysi kalla bilan? Oyi. Endi menga maftunani olib berasiz. O'g'lim. Maftunani onasini o'tmishidan xabaring bor-ku. Bu haqda sen bilan gaplashgandik-ku. Ha, xo'p, onasi yomon bo'lsa, qizi yomon degani emas-ku. Menga umuman onasini qizig'i yo'q. Senga qiziq bo'lmasa, menga qiziq. Oyijon. İltimos qilaman. Ha, men u qizni rosa sinab ko'rganman. Umuman yomon ish chiqmagan u qizdan, oyi. Tushunsang-chi. Maftuna benikoh tug'ilgan qiz. Bunaqalardan yaxshilik chiqmaydi. Oyi, iltimos qilaman. U juda ham yaxshi qiz. Men u qizni qanchadan beri bilaman, oyi. Xullas, shunga uylanmoqchimisan? Ha, uylanmoqchiman. Uylanadigan bo'lsang, uylanaver. Lekin to'y poyinga aralashmayman men. Tushunarli. Yoki to'y bo'ladi. Yoki bu ish yaxshilik bilan tugamaydi. Nima? Onangni shantaj qilyapsanmi? Bilasiz, bu ishni men juda ham yaxshi uddalayman. Komil. Asabimga tegyapsan. Tushunarli. Yo bu to'y bo'ladi. Yo men bu hayotdan tog' o'tib ketaman. Komil. Joyingga o'tir, Komil. Nega qo'ng'iroqlarga javob bermayapsan? Chunki sendan ko'nglim aynayapti. Bir paytlar meni sevarding. Bir paytlar seni bunaqa ashirish shantajchi ekanligini bilmaganman. Tamunchi, bir sotek Dilshodjon degan bola seni bunchalik jigaringdan urdi? Har holda u senga o'xshab xuddi nimasi. Endi senga qayrilib ham qaramayotgan odammi deb namuncha buncha jon kuydirmasang. Mana men seni yoningdaman. Men seni baxtli qilaman deyapman. Voqliroq harakat qilish kerak edi. Hammasini to'g'rilayman. Faqat sen menga ishon. Qochaman. Boshqa qaytib kelma. To'g'ri tushun. Senga mendan boshqa hech kim uylanmaydi. Tushunyapsanmi? Senga mendan boshqa hech kim uylanmaydi. Men seni sevaman axir. Senga yerga tekkanimdan ko'ra ersiz o'tganim yaxshi. Yo'qol. Ochig'ini aytaman. O'g'lim uchun xonadoningizga yana kelishga majbur bo'ldim. Men ham qizimning kelajagini o'ylaganim uchun sizni uyga kiritdim. Tushunib turibman. Men ham o'g'limni qilgan ishini oqlamayman. Yaxshi ish bo'lmadi. Lekin xalqda gap bor-ku. G'unajin ko'zini suzmasa, og'zingizga qarab gapiring. Ozgina bo'lsa ham uyat andisha yo'qmi? Bunda aybdorlik hissi yo'qmi? O'g'lingiz bizni yomon kuydirdi. Bu bolani sevgi muhabbatda meni ham kuydirdi. Bo'pti, o'zingizni bosing, uyingizga urushgani kelganim yo'q. Har holda qizingizni to'yi buzildi. O'ylab ko'rsam, endi unga meni o'g'limdan boshqasi uylanmasa kerak. Xo'sh, nima demoqchisiz? Shuning uchun gap ko'paytirmasdan to'yi boshlay qolaylik. Men qizim bilan gaplashib ko'rishim kerak. Qizingiz nima yamtirdi? Qizim nima desa-ya, men uni qo'llab-quvvatlayman. O'zingiz bilasiz.
Assalomu alaykum Dilshod aka. Agar bu ishlar bo'lmaganida ertaga to'yimiz bo'layotgan va biz hozir baxtdan sarmast yurgan bo'lardik. Nasib qilmagan ekan. Nima ham qilamiz? Ammo menga ishoning. O'sha rasmlar chindan ham Photoshop edi. Men yaratganning yonida pokman. Faqat bir narsa alam qiladi. Insonlarga bo'lgan ishonchim sindi. Bu yerlardan uzoqqa ketyapman. O'qishga hujjat topshirgan edim. Turmush qurayotganim uchun fikrimdan qaytmoqchi edim. Endi bunga hojat qolmadi. Siz bilan chiroyli xayrlashishni istadim. Omon bo'ling. Assalomu alaykum. Sen yana nimaga kelding? Bilaman, meni ko'rgan ko'zingiz yo'q. Lekin kelishga majbur bo'ldim. Dugonalardan so'rasam, qayerga o'qishga ketganini hech kim aytmayapti. Iltimos, hech bo'lmasa siz o'qishga qayerga ketganini ayting. Nimaga senga aytishim kerak? A? Senda ozgina uyat, ozgina or-nomus bormi? Shuncha qilg'iliqni qilib yana men eshigim tagiga kelib, uni so'raysan? Menga qara. Qizim qaytib, turmushga chiqish haqida umma o'ylayotgani yo'q. Endi u faqat o'qishni o'ylayapti, tushundingmi? Keyin uni qaysi institutda o'qiyotganini senga hech qachon aytmayman. Sabr. Men haliga to'g'risini aytganda, fakultetimizda hamma 100 yillik qadrdonlardek bo'lib ketgan. Faqat siz odamovi bo'lib, bitta o'zingiz alohida yurasiz. Hamma bilan qadrdon bo'lib nima bor? Ha, endi hali 1 yil o'tmadi, lekin oramizda oshirmoshlar bor, bilasizmi? Buni menga nima dahi bor? Ularga sizni havasiz kelmaydimi? Buni menga qizig'i yo'q. Uzr. Xayr. Yo'q, ertaga yo'q, sovchi jo'natam. Hava turam. Yo, bu to'y bo'ladi. Yo, men bu hayotdan tog' o'tib ketaman. Komil, joyingga o'tir, Komil. Hamuncha bir sotek Dilshodjon degan bola seni bunchalik jigaringni urdi. Har holda u senga o'xshab xudbin emasdi. Senga mendan boshqa hech kim uylanmaydi. Men seni sevaman axir. Senga yerga tekkanimdan ko'ra ersiz o'tganim yaxshi. Yo'qol. Meni aytganim bo'ladi deyishlikning oqibati mana shunday bo'ladi. Avvalo birovga ozor berish va aslo muhabbat emas. Chin dildan sevgan inson hech qachon ko'ngil qo'yganini ranjitmaydi. Butun olamga sharmanda qilmaydi. Nima bo'lganda ham meniki bo'ladi deyish bu xudbinlikdan boshqa narsa emas. Shu o'rinda xo'sh qizlarga ham aytar so'zim bor. Qadamingizni o'ylab bosing. Yo'qsa ertaga badali og'ir bo'lishi mumkin. Salomat bo'ling.